Salom, salom barcha obunachilarimga. Men hozir FC Mobile o'ynayman. Meni ovrimga qiziqsanglar, hozir ko'rasizlar. Hozir kirsangchi, bo'l. Yaxshi, tez kiradi. Avval sekin o'ylanib turardi. Yaxshi. Minecraft ham o'ynayman, FC Mobile ham, Roblox ham o'ynab turaman. Men o'zim o'ynamaydigan o'yin yo'q. Instagram kanalimga ham kiringlar, bolalar. YouTube kanalimni ko'ringlar. Instagram kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Kiringda, unaqa qilma. Hozir menda o'yinchilarni ko'rasizlar. Kir endi. Asabga tegishing shartmi? Ber endi, bersang. Borsa nima tashlagan? Men bilan o'ynadigan kallangga oyog'im xafa berdi. El Clasico'ga chaqirishyapti. FC Mobile'ni birinchi marta qo'yyapman. Birinchi marta o'ynashim emas. Qo'yaman deyman. Videosini olib tilim sepidan chiqib ketdi. Ukam salom deb qo'y. Salom qo'y. 114 over va o'yinchilar. Mana 115 GK, 114 lik King ham bor. Rubikondemi shunaqa. Mateo Jimenez Display. Bitta o'yin ko'raman sizlar xohlasanglar. FC Mobile'da Manchester United yo'q desanglar bor. Mana bu jamoa tanlashga kiramiz. Mana bu jamoaga kiramiz. Bu yerda yo'q, to'g'rimi? Mana ko'kni bosamiz. Va mana men Manchester Unitedni tanlaganman. Sizlar ham tanlashinglar mumkin. Nima kelgan? Ko'raylik. Men sizlar uchun video chiqarsam, sizlar obuna bo'lmasanglar. Nega? O'sha iflos oq tugmachani bosib qo'yish qiyinmi? To'xta. Iloji bo'lsa rangni ko'taradiganni olish kerak. Kitobni. What the fuck? Yaxshi. 40 sekund vaqt bor edi. Yaxshi. Yaxshi, mo'ljal yomon emas. Endi uni katta toshni olib ketamiz o'zimizga. Olmos kerak. Olamiz. Vaqt oz qoldi. Ol. Tosh olamiz. Toshni ham ber bizga. Takoy. Shunchaki takoy. Ovozimni chiqarib ham video olaman. Tak. Kirsangchi, qotish shartmi shu yog'iga kelganda? Bitta o'yin yuboramiz. Mana oltinda qolib ketgan ekan. Bosil. Endi yutishim aniq bu o'yinda obunachilar. FC Mobile ham chiqaraman agar sizlar xohlasanglar. Qishloqda yashash 100 kunni ko'ringlar. Birinchi qism chiqdi hali. Qabul qil. Men qabul qilmasam ovqatdan qabul. Boshdan boshladik. Meniki mana yo'q. Yutqazdim-ov. Lekin vaqt ko'rsatadi. Ranki past ekan. Rank deganda sovrinni. Varatasiga qaranglar. 114. Aniq 115 shekilli. 118 vatt. Yutqazdim aniq ko'rinib turganga. Uch narsa tashlashni boshladi. Dadangga emas u. Yo'q, giymasan, olsang o'larmiding? Yo'q. O'yindan chiqib keta qolaman. Takoy.